Yana bir ma'lumot sifatida aytib o'tishimiz kerak. Agar markaziy studiya orqali taqdim etilayotgan xayriya lavhalaridan so'ng sizga hozir 5 talik kod boradi, menga aytishingiz kerak desa aytib o'tirmang. Plastik karta uchun pul o'tkazish, plastik karta orqali pul o'tkazish uchun faqat plastik karta ustidagi 16 talik raqam kerak bo'ladi, xolos. Klik yoki PayMe orqali o'tkaziladi. Agarda telefon raqamingiz orqali o'tkazmoqchiman desa SMS orqali kelgan 3ta kodni tasdiqlab qo'yishingiz kerak bo'ldi. Siz qabul qilib olasiz kodni. Chunki muhtojlarning puliga demak ko'z olaytirgan demak firibgarlar ham so'nggi paytlar juda ko'p va ular bizga murojaat qilishyapti va navbatdagi mavzuimiz ham qaysir ma'noda Buxorodagi firibgarlar bilan bog'liq. Ular 17 nafar fuqaroni chuvchirishgan va umumiy hisobda 22 ming AQSh dollarga uxlatib ketishgan. Buxoro shahrida yashovchi fuqaro o'zining Rossiyadagi tanishi bilan kelishib, 17 nafar fuqarolarni aldab, ularga Rossiya Federatsiyasi hududiga kirishga ruxsat etuvchi hujjatlarni tanishlari orqali olib berishga va'da beradi. Buning natijasida ularning har biridan 1300 AQSh dollari olib, Buxoro Zhukovskiy charter aviareysini soxta chiptalarini tayyorlab, jami 22100 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Departamentning Buxoro shahar bo'limi tomonidan fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilish yuzasidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda esa bu holat oshkor etildi. Buxoro shahrida aviakassada ishlayman. Bular Moskvaga ketishga bilet so'rab yordam berishimni so'radi. Mani eski tanishim Ramazonov Sunnat Moskvada suyanch firmasida faoliyat olib boradi. 1300 AQSh dollari har bir kishidan olib jo'natishimni so'radi. Hujjatlar tayyor bo'lmaganligi sababli reis qoldirildi. Bular pulni qaytarishni so'radi. Bundan keyin yo'lovchilarga chipta sotib olishga qonun talablariga rioya qilaman. Ayni damda ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi hamda bo'lim xodimlari tomonidan firibgarlik yo'li bilan olingan 22100 AQSh dollari egalariga undirib berilishi ta'minlandi. Ayollarni reabilitatsiya qilish va ularning ruhiyatida sodir bo'layotgan o'zgarishlarni to'g'rilash maqsadida qilinayotgan ishlarning jadallashishi bu jamiyat uchun foydali. Ayniqsa band bo'lmagan ayollarni qo'liga ish berish ularda turli kechadigan o'y-xayollarning tugashiga sabab bo'ladi. Bo'sh qolib ketganlarning fikrlariga turli narsalarning kelaverishi bor gap. Va ana shunday ayollarga navbatdagi biznesmen ayollarni namuna qilib ko'rsatish mumkin. Namangan viloyati 3 tumanda qo'ziqorin biznesi bilan shug'ullanayotgan ayollar. Xo'sh, 7 oy davomida ular qancha daromad topishdi? Qo'ziqorin urug'ini qayerdan topishdi? Mana shu savollarga javob bor hozirgi lavhada. Qo'ziqorin biznesiga beixtiyor televizorda kuzatib, Rossiya telekanalida kuzatib ko'rib qoldim. O'shanda menda qiziqish uyg'ondida, buni izlanishni boshladim. Namangan viloyati 3 tumanida istiqomat qiluvchi asli kasbi hamshira bo'lgan Rashidaxon Mahmudova hamda tadbirkor Muazzamxon Safarovalar qo'ziqorin yetishtirib 7 oy davomida qariyb 15 million so'm daromad olishdi. Ushbu ish viloyatda unchalik ommalashmagani sabab ular ancha izlanishdi. Keyin internet orqali qidirib, Toshkent adresini topdik. Toshkentga qidirib borib, ayda uni urug' yetishtirish jarayonini, ekish jarayonlarini kuzatib, yana ham qiziqishimiz, yana ham ishtiyoqimiz oshib, uni o'zimizga sinab ko'rishga harakat qildik. Qashqadaryo viloyatida urug'ini yetishtirilishini aytishdi. Qashqadaryoga borib, urug'larni olib keldik, olib kelib o'zimizga sinab ko'rdik. Ikki tadbirkor ayol o'z tajribalarini tumanda ommalashtirishmoqchi. Qo'ziqorin yetishtirish bo'yicha o'quv kurs ham tashkil qilindi. Qo'ziqorinni ekib, mana shu qo'ziqorinni ko'paytirib, ommalashtirish maqsadida turibmiz. Namangan viloyati deputati Ma'murxon Egamberdiyevaning tashabbuslari bilan hozirda temir daftarda turadigan, ayollar daftarida turadigan ayollarni, ishsiz ayollarni yig'ib o'quv markazi tashkil qildik. 20 nafar ayolimiz bor. Ayollarimizda hozir juda qiziqarli bo'layapti bu. Masalan, hozir 3 tuman hokimligi, sektor rahbarlarimiz yordam qilishdi. Xudo xolasa biz mana shu 5-4 kun ichida buni ekib, yakunlab ayollarimizni ish bilan band qilamiz. Birinchi o'rinda o'qitib, ularga qo'ziqorinchilikni tushuntirib, yetishtirish jarayonlarini, buni texnikalarni hammasini o'rgatib ayollarimizga. Keyin hosili bu nazorat o'zimiz nazoratda ushlab turmoqchimiz, uni hosillarini yig'ib turib, bozorini ham o'zimiz
xaridorini ham o'zimiz o'tkazib berib, shu pullarini qo'llariga bermoqchimiz. Rashidaxon opa tumandagi Dahyakota mahalla raisiga xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosar Muazzam opa tashkil qilgan uy bog'chasida o'zidan tashqari 3 nafar ayolni ish bilan ta'minlagan. Bo'sh o'tira olmaymiz deyishmoqda ular. Tez orada qahramonlarimiz tadbirkorlikning boshqa turlariga ham qo'l urishmoqchi. Temurmerk Vohidov, Dilmurod Adhamjonov, Namangan. Hozir taqdim etmoqchi bo'lgan xabarimiz ham oliy ta'lim muassasalari uchun juda muhim bo'lgan xabar, chunki ayrim juda ko'p oliy ta'lim muassasalarida siz byudjetga o'qigansiz, bizga 3 tomonlama shartnomangizni tashlang deb majburlab qayergadir shartnoma qildirishayotgan payt navbatdagi manzil talabalarining ayrimlari o'z ish joyini topishgan va ular e'tirof etilishdi. Jasurbek Tojiboyev o'zi hali talaba bo'la turib, jurnalistika va media dizayn sohasida ilk interaktiv kitobni yaratdi va bu kitob o'zi kabi talabalari uchun darslik vazifasini o'tash aytilyapti. Birinchi marta yaratilyapti, yangilik kiritildi. Sababi bu aytib o'taman, bu kitob O'zbekistonda hozircha media dizayn sohasidagi hali yangilik yoki bir qanaqadir manba berilmagan. Aynan o'zbek tilida berilmagan. Talabalarga taqdim etiladigan bo'lsa bu kitobni, taqdim etiladigan bo'lsa bu albatta talabalar uchun katta bir trampolin vazifasini bajaradi. Ushbu kitob taqdimoti amaliyot e'tirofi tanlovining bir qismi edi. Jasur Tojiboyev kabi boshqa iqtidorli talabalarning ham ijodiy ishlari rag'batlantirildi tadbir davomida. 5 nominatsiya bo'yicha e'tirof etilganlar orasida hamkasbimiz Jasur Rahmon ham bor. U eng yaxshi teleloyiha nominatsiyasi bo'yicha g'olib deb topildi-yu, lekin zaldan uni topib bo'lmadi. Assalomu alaykum Jasur. Assalomu alaykum. Rahmat. Universitetingizda 5 nominatsiya bo'ldi. Shu g'olibga aniqlandi. Siz nimaga bormadingiz? Shu ozgina ishlar bilan qolib ketgandik. Efir bor edi, efirga tayyorgarlik ko'rayotgandik. Yaxshi teleloyiha nominatsiyasi bo'yicha siz g'olib bo'ldingiz. Aha, rahmat kattakon, xursand bo'ldim. Mening yurtim telekanali orqali efirga uzatilgan materiallarim yuqori baholangan va e'tirof etilganidan juda ham xursandman. Bizga 4 yil davomida bilim bergan, ilm bergan ustozlarimizga kattakon rahmat aytamiz va o'ylaymanki, bizgacha bo'lgani kabi bizdan keyin ham xalqaro jurnalistika fakultetidan kuchli, salohiyatli jurnalistlar yetishib chiqishi davom etadi. Lola Sadullayeva, Hojik Barbahodirov, Markaziy studiya. Nolishdan naf yo'q, o'z o'rningni topishing harakatingga bog'liq va niyatga qarab beriladi deb bekorga aytilmaydi. Erishayotganlar ham, erishmayotganlar ham bir davrda yashayapti. Ularni ajratib turadigan jihat yuqoridagi ikkisi va ilm olish yo'lini tanlaganlar hech qachon xor bo'lmasligini markaziy studiya orqali isbotini taqdim etib kelyapmiz. Hozir biz sizlarga TEDbook metodikasi haqida ma'lumot bermoqchimiz va u orqali ingliz, rus va arab tillarini o'rganish mumkin bo'lishi haqida ham aytib o'tamiz har gal. Aholi vakillaridan kelayotgan murojaatlar, fikr-mulohazalarning taqdim etilayotgani ham sizda qiziqish uyg'otayotgani tabiiy, lekin ana shu fikr bildirayotganlarning birortasi yozib berilgan gaplarni o'qiyotgani yo'q. Metodika qanchalik naf beryapti degan savolga navbatdagi lavha orqali yana javob olish mumkin. Xo'sh, navbatdagi vaziyatda ham yer sotishdagi so'rilayotgan milliardlarda aholi aybdormi va bu vaziyat bo'yicha Andijonda o'tkazilgan, demak, reyd tadbirlari javob berishi mumkin. Firibgarlar mavzusida ham gap boradi u yerda, aynan yer bilan bog'liq vaziyat. Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda yer sotish bilan bog'liq bir nechta firibgarlik holatlariga chek qo'ydi. Xususan viloyat hokimligi huzuridagi kichik sanoat hududlarini boshqarish direksiyasi xodimi 2 nafar sherigi bilan o'zaro til biriktirib, mahalliy fuqaroga fermer xo'jaligi tashkil qilish uchun Xo'jaobod tumani hokimligidagi mansabdor tanishlar orqali 100 gektar yer ajratib, tegishli hujjatlarni tayyorlab berish evaziga undan 128 ming AQSh dollari olgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tergov oldi surishtiruv harakatlari davomida mazkur shaxslar o'zlarining ushbu qo'shtirnoq ichidagi xolis yordamlari uchun muqaddam avans sifatida 7000 AQSh dollari olganliklari aniqlandi. Shuningdek, olgan pullarining 70000 AQSh dollarini Andijon viloyat iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish bosh boshqarmasida ishlovchi tanishlariga berishi kerakligi ma'lum bo'ldi va tezkor tadbir davom ettirilib, u ham pul olgan vaqtida ushlandi.
Muqaddam Andijon shahar hokimligida kotibiyat mudiri lavozimida ishlagan, bir necha bor sudlangan shaxs mahalliy fuqaroga mansabdor tanishlar orqali viloyat markazidagi shimoliy kichik sanoat hududidan 80 sotiq yer maydoni olib berish va bu borada shahar hokimining tegishli qarorini chiqartirib berish evaziga 50 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 20 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Yana bir holatda esa Ulug'nor tumanida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan shaxs o'zi rahbarlik qilayotgan fermer xo'jaligining sabzavotchilikka ixtisoslashgan yer maydonidan 6 gektarni tuman hokimligidagi yuqori lavozimda ishlovchi tanishlar orqali mahalliy fuqaro nomiga o'tkazib berish evaziga undan 18 ming AQSh dollar talab qilib, so'ralgan pulni 189 million so'm ekvivalentida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Viloyat markazida faoliyat yurituvchi mas'uliyat cheklangan jamiyati ishchisi mahalliy fuqaroga Andijon shahar shimoliy kichik sanoat hududidan 4 sotiq yer maydonini 7500 AQSh dollari evaziga olib berishini aytib, oldindan 3400 AQSh dollarini oladi. Keyinroq esa Andijon shahar yer tuzish va ko'chmas mulk kadastr bo'limida ishlovchi tanishlar orqali ushbu yer maydoni bo'yicha shahar hokimining tegishli qarorini chiqartib berishini aytib, qolgan 4100 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilgan.